Новостройка dan uy izlaganlar uchun ajoyib taklif. Qarshi shahar, Yangi bozor atrofidan ko'rishingiz mumkin. 7 qavatli дом da 7-qavatida joylashgan. Mana Gissar Neftegaz, bu tarafda Ucell kompaniyasi, hamma joyi ko'rinib turibdi. Shahar butunlay, hamma joyi, shaharda hamma joyi ko'rinib turgan joyimiz. 7-qavatda joylashgan 105 kvadratdan iborat новостройка miz sotuvda, коробка holatda. Bu joyni bo'lsangiz, bu tarafi balkon sifatida foydalansangiz bo'ladi va bu yerda bitta xonamiz, kvadraturasi arzon narxda deyishyapti, bir kvadratiga. Bu yerda санузел imiz va bu yerda yana bitta xonamiz bor. Bu yerda 7-qavatda lift ishlab turibdi, liftlar ishlab turibdi. Mana shu xonadonimiz sotuvda, kimga qiziq bo'lsa, bemalol kelib ko'rishlari mumkin. 550 million so'mga baholadik. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqib, bemalol kelib ko'rib olishlaring mumkin.